Hammaga salom. Sizlar bilan Bekmurod Shakirov kanalidasiz. Bugun e'tiboringizga 2023-yilda chiqqan Muhabbat mojarosi Koreya serialining qisqacha premyerasini sizlarga namoyish etamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, podpisha qo'yasizlar degan umiddaman. Kommentariyada o'z fikrlaring qoldiringlar. Hamda videomizni boshladik. Muhabbat mojarosi Koreya seriali barcha qismlari bor. Bir yigit qizni mazaqlab, uni yo'lini to'sib, shilqimlik qiladi. Yigit qizni yaxshi ko'rib qoladi. Qiz uchun jonini fido qilishga ham tayyor bo'ladi. Qiz ham uni yaxshi ko'rib qoladi. Kino sarguzashtlarga boy kino, romantika joylari ko'p. Kinoni batafsil ko'rishni istaysizmi? Hamda Telegram kanalimizga yuklab qo'yamiz. Telegram kanalimizga bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Telegramga o'tish uchun opsiyada kommentariyada silkasini qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib kinoni miriqib tomosha qilishingiz mumkin. Har kuni yangi chiqqan premyera kinolarini sizlarga taqdim etamiz. Uning uchun do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, birinchi bo'lib ko'rasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Qancha ko'p like yig'sak, qancha kommentariy ko'p yozsalang, biz shuncha ko'p video chiqarishimizga, qancha sifatli video chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Bekmurod Shakirov bo'ldi. Keyingi videolarda albatta ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.